Barchaga salom, Philips kompaniyasidan 85-80 chang yutkichi optimal tozalash natijalari uchun 99% changni ushlab qoladi. Tri-Active nasadka va yuqori so'rish quvvati 99% mayda changni tortib oladi. Chang yutkich turi quruq tozalash uchun chang yig'uvchi xalta. Shovqin darajasi 77 desibel. To'plamga chang yutkich, so'rish trubkasi, nasadkalar, hujjatlar kafolat talona kiradi. Kafolat esa 2 yil. Ishlab chiqaruvchi mamlakat Xitoy.